Yurtimizda arxeologik qazishmalar natijasida ko'plab tarixiy obyektlar topib o'rganildi. Shular natijasida 1926-yildan boshlab ekspeditsiya ochilib o'rganilgan eski Termizning shimol-sharqiy qismida joylashgan Qoratepa tadqiq qilindi. Bu yerda milodiy 1-asrda mavjud bo'lgan shahar bo'lib, milodiy 2-3 asrlarda gullagan va ko'plab ibodatxonalar qurilgan bo'lgan. O'rganishlar natijasida esa aynan shu yerning o'zidan ko'plab tarixiy eksponatlar topilgan. Bugun bir eksponat tarixi ko'rsatuvimiz orqali aynan shu yerdan topilgan stupa ustiga o'rnatilgan me'moriy bezak xarmika haqida ma'lumot berib o'tamiz. Odatda muzey ekspozitsiyalariga turli tuman eksponatlar namoyishga qo'yiladi. Ko'pincha o'sha ularni nima maqsadda ishlatilgan yoki bo'lmasa nimani anglatadi, uni tushunish juda ham qiyin. Ko'plab eksponatlar tagiga umuman olganda ham eksponatlar tagiga eksponat haqidagi ma'lumotlar shu eksplikatsiyaga yozib qo'yilgan bo'ladi. Shunday bo'lsa-da, ayrim eksponatlarni tushunish qiyin o'sha ma'lumotni orqali. Uning uchun o'sha eksponatni tarixini o'rganish yoki bo'lmasa o'sha eksponat bog'liq bo'lgan davr yoki o'sha davr me'morchiligi yoki hunarmandchiligi, o'sha badiiy san'atini o'rganishga to'g'ri keladi. Shu muzey ekspozitsiyalaridagi bu kabi topilmalardan xarmikani misol keltirishimiz mumkin. Bu ko'rib turganimiz, vitrinada ko'rib turganimiz xarmika kapiteli deb ataladi. Aslida bu o'zi nima xarmika? Xarmika bu buddaviylik stupalarini gumbazini yakunlovchi me'moriy qism hisoblanadi. Buni ustidan yog'och o'qqa, ya'ni u sanskrit tilida yasti deb ataladi, faxriy soyabonlar, ya'ni chatralar kiygizilib stupaga o'rnatiladi. Xarmika stupaning asosiy bezaklaridan biri bo'lgan. U 7 qismli bezakdan iborat bo'lib, zina shaklida ishlangan va har bir qism bir-birini takrorlamaydigan bezaklar bilan bezatilgan. Xarmika so'zini ma'nosini o'zi sanskrit tilidan olingan bo'lib, o'zbek tilida uy yoki pavilyon degan ma'noni anglatadi. Bu ko'rib turganimiz xarmika oq ohak toshdan yasalgan, ya'ni maxsus shu metal asboblarda yo'nish orqali yasalgan. Balandligi 30 cm, bir tomonining eni 34 va ikkinchi tomonining eni 30 cm-ga teng. Xarmika tarixda kvadrat hamda pastdan tepaga qarab zinasimon kengayib borgan. Bu yerda biz xarmikaning yuzasida relief haykaltaroshlik namunalarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda bir necha qatorda turli geometrik, islimiy naqshlar, ornamentlar aks etgan. Birma-bir aytadigan bo'lsak, birinchi qatorda yuqoridan boshlab ko'rib turganimizdek tishli kunguralar aks etgan. Buni ilmiy terminda nerlon ham deb ataladi. Bu kunguralar sof bu o'rta sharq me'morchilik elementi hisoblanib, qadim-qadimlardan o'sha mudofa devorlari, qasrlar, saroylarni tomini yakunlovchi qism bo'lib me'morchilikda qo'llanilgan. Odatda buni o'sha orasining ochiqligi, ya'ni u yerda jangchilar dushmanga qarshi o'sha kamon o'qiyoydan o'q otish uchun mo'ljallab mana shu ya'ni zinasimon qilib yuqoriga qarab qisqargan shaklda yasalgan. Bu tishli kunguralar me'morchilikda keng qo'llanilganiga qaramasdan keyinchalik bu amaliy san'at turlariga ham o'tgan. Bevosita biz o'sha tishli kunguralarni assuariylarda, ya'ni suya ostodonlarda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha ostodonlar uyni aks ettirishini hisobga olib hunarmandlar yoki o'sha haykaltaroshlar me'morchilikdagi tishli kunguralarni amaliy san'atda ham qo'llagan. Keyingi qatorda biz panjarani ko'rib turibmiz. Bu panjara o'sha stupaning tepasida, ya'ni devor vazifasini o'tagan. O'sha stupaning atrofini devor bilan o'ralgan, chunki turli hayvonlar kirib, o'sha stupaga ozor bermasligi yoki zarar bermasligi uchun shu panjaralar bilan o'ralgan va bu xarmikada o'sha panjara
dekoratif sifatida qo'llanilgan. Ya'ni o'sha ma'noni aks ettirish funksiyasini bajaradi. Undan keyingi qatorda dindikullar tasvirlangan. Ya'ni bu dindikul bu Yunon Rim me'morchiligidan juda ham yaxshi ma'lum va keyinchalik bu o'sha Renessans davrida turli xil o'sha barok usulida hamda Ionik, Karinf, Dori ordenlarda ham keng qo'llanilgan. Ve biz ko'rib turibmiz, ya'ni bizni o'sha qadimgi o'sha Baqtriya hududida ham Yunon Rim me'morchilik elementlari qo'llanilgan. Uni orasida o'sha akant barglari tasvirlangan, akant barglari ham o'ziga xos bir ramziy ma'noga ega, ya'ni o'sha ilmiy adabiyotlarda keltirishcha akant bargi, ya'ni o'sha hayot ramzi, abadiy hayot ramzini ifodalaydi. Undan keyingi qatorda mayda va olti bargli Rosetta gullari tasvirlangan va o'sha Rosetta gulini eng pastdagi o'sha kvadratda juda ham yirik olti bargli Rosetta tasvirlangan. Rosetta bu o'sha qadim-qadimlardan quyosh ramzi sifatida ifodalangan. Va undan temporada uni o'sha Rosetta gulini ikkala yonida burchaklarda pilyastralar tasvirlangan. Pilyastralar ham o'sha devorlarni o'sha qismlarga bo'lib, unga bir chiroyli yoki bo'lmasa o'sha devorni ahamiyatini ko'rkamligini oshirishga xizmat qilgan. Plyastralar ham o'sha Yunon Rim me'morchiligining elementi hisoblanadi. Uni plyastralarni biz o'sha o'rtada filinki deb ataluvchi yarim oysimon shaklni ko'rishimiz mumkin. Pastda attika uslubidagi baza, ya'ni biz poy ustun deymiz. Bu harmika bunda topilgan yodgorligi Qora Tepa buddaviylik yodgorligidan topilgan arxeologik qazishmalar natijasida Qora Tepa buddaviylik yodgorligi esa o'sha Ko'hna Termiz shahristoni yaqinida joylashgan va eramizni o'sha 1-3 asrlarga oid yodgorlik hisoblanadi. Bu kabi topilmalar Ko'hna Termizni o'sha boshqa hududlarda ham topilgan, lekin ularning ko'rinishi bunga qaraganda boshqacharoq. Harmika haqida yana aytishimiz mumkin bo'lgan gap, ya'ni buni materiali, ya'ni ohak tosh. Ohak toshi o'sha davrda, ya'ni eramiz boshlarida qanday qilib buni yasalgan, qanaqa texnika va texnologiyadan foydalangan, bu ham alohida bir qiziqarli mavzu. Shaxsan o'zim o'sha Qora Tepada olib borilgan arxeologik qazishmalarda ishtirok etganimda, o'sha bir g'orni biz o'sha qazishlarida yuqoridan favqulodda yirik bir ohak tosh bo'lagi qulab tushdi va o'sha biz ushlab ko'rganimizda juda ham oppoq hamda yumshoq edi. Tashqariga olib chiqib qo'yganimizda birozdan keyin u sekin asta qota boshladi. Shundan bildimki, demak bu ustalar o'sha g'orlar ichidan o'sha ohak toshni joyidan olganda yangi bo'lgan va u yumshoq bo'lgan. Demak uni yunish osonroq bo'lgan. Keyinchalik o'sha vaqt o'tishi natijasida bu juda ham qattiq bir hozirgi tosh holatiga kelgan degan bir xulosaga keldim. Endi buni yasalgan instrumentlar bizgacha yetib kelmagan, chunki metallni qayta ishlash natijasida u turli boshqa bir mahsulotlar, buyumlar yasalgan. Lekin o'sha yaxshilab sinchiklab qaralsa, o'sha metall instrument, ya'ni izlarini ko'rish mumkin. Odatda ohak toshdan boshqa haykaltaroshlik namunalari hamda o'sha stupalarga oid me'moriy detallar, ya'ni qismlar yasalgan, ularga karniz, frizlarni keltirish mumkin. Yoki bo'lmasa stupani o'sha tiagalari yoki plintuslari ham mana shu ohak toshdan yasalgan. Ilmiy adabiyotlarda ohak tosh, ya'ni Termiz atrofidagi o'sha yodgorliklarda ohak toshdan yasalgan haykallar, shu me'moriy detallarga birgina shu yodgorlikdan, ya'ni Xo'ja Gulsuvar degan joydan ohak toshni olib kelishgan degan bir ma'lumotda uchraydi. Xo'ja Gulsuvar bu o'sha hozirgi Amudaryo, ya'ni o'sha Termiz atrof Termizdan Amudaryoni yuqori oqimida joylashgan, taxminan 20 km yuqori oqimda va o'sha sangtaroshlar o'sha Xo'ja Gulsuvarga borib, u yerda o'sha kon deymiz, o'sha ohak tosh konidan o'sha joyni o'zidan kerakli o'sha bloklarni kesib
ve şu daryodan oqizib Termizga olib kelingan degan o'sha ma'lumotlar ham bor. Buni tadqiq qilishgan olimlarimiz. Bundan tashqari o'sha Xo'ja Gulsorda o'zida ham bevosita me'moriy qismlar yasalganligi isbotlangan, chunki o'sha Xo'ja Gulsorda ham o'sha bino qoldiqlari topilgan ve o'sha me'moriy qismlar bo'laklar yoki o'sha poyustullar o'xlashdan yasalgan. Bularning hammasi demak o'sha olimlarga bu yerda o'sha sangtaroshlar ustaxonasi bo'lgan degan bir xulosaga kelishga imkon bergan. Endi Harmikani biz o'sha stupani gumbazni yakunlovchi qism dedik. O'zi stupa nima o'zi degan ham savol tug'iladi. Buddaviylik stupalari bu sig'inish, topinish bir yodgorligi. Aslında me'moriy inshoot deb ataymiz, lekin ko'proq yodgorlik monumentini eslatadi. Shu buddaviylik stupalari bizning shu O'zbekiston hududida, janubiy hududida eramiz boshlarida kirib keldi. Ya'ni bu shu buddaviylik bilan birga kirib keldi. Bu endi inshootlar bizgacha saqlangan buddaviylik inshootlari hozirda shu Ko'hna Termiz atrofidagi zurmala, shu eng yirik stupa bu Markaziy Osiyodagi eng bizgacha saqlangan stupalar ichida shu zurmala stupasini aytishimiz mumkin. Undan tashqari mana Ayrtomda stupalar aniqlangan. Hozirgi o'sha Afg'onistonga o'tuvchi Hayraton ko'prigini ostida, ya'ni o'sha Ayrtom yodgorligi bo'lgan va shu yerda ham ikkita stupa aniqlangan. Undan tashqari Fayoz tepada alohida monastirdan ajralib turuvchi stupa qurilgan va bizgacha u yaxshi saqlanib qolgan. Qora tepada juda ham ko'p stupalarni ko'rish mumkin, yirik hamda o'sha kichik hajmdagi stupalar. Harmikani stupaga o'rnatishda hammasi bu ramziy ma'noga ega. Stupani o'zi ham o'sha buddaviylikni va ramzi sifatida qo'llaniladi. İlim adabiyotlarda stupani tomchiga yomg'irdan qolgan tomchining shakliga o'xshatadi. Yoki bo'lmasa o'sha Buddani makkushkasi deymiz, ya'ni sochini mana bu yuqoridagi turmagiga o'xshatiladi. Stupa, ya'ni o'sha biz tarixda ma'lumki, bu real shaxs bo'lgan, ya'ni Hindistonning shimolida hozirgi bu Nepal hududiga to'g'ri keladi. O'sha Siddhartha Shakyamuni degan shahzoda, ya'ni u o'sha shohning o'g'li bo'ladi. Unga otasi 3ta bog' yaratadi Siddhartaga, ya'ni u yoshligidan rohat farog'atda hayot kechiradi. Unga hamma sharoitni yaratib berishadi. Qasrdan u chiqmagan bo'ladi. Uni o'sha 16 yoshida o'zi bilan teng o'sha malikaga uylantirishadi. Siddhartha o'sha 30 yoshida ma'lum bir sababga ko'ra o'sha saroydan tashqariga chiqqanda 4ta holatga duch keladi. Ya'ni bu keksa bir yosh ulug' kimsaga duch keladi, hamda bemorga duch keladi, hamda o'sha azoblanayotgan bir holatga duch keladi. Va u o'ylaydiki, demak, hayot faqatgina rohat farog'atdan iborat emas ekan. Demak, hayotda o'lim bor, hayotda o'sha kasal bo'lish bor, hayotda ya'ni azoblanish bor. Bu hayotning o'zi falsafasi nima ekan degan maqsadda u saroyni tark etadi va o'sha asketlar deymiz, ya'ni o'sha asketlardan ta'lim olish, hayotning mazmunini, falsafasini tushunish uchun tarki dunyo qilib, o'sha endi bizda sofiylik deymiz, o'sha faqat yo'lga kirib ketadi. U juda ko'p o'sha asketlardan bilim oladi hamda o'zini o'sha bilimlarini oshirib va oxiri bir Bodhi degan daraxtni tagiga o'tirib, o'sha yerda bir unga o'sha vahiy keladi, ya'ni u o'sha komillikka erishgan bo'ladi. Buddani vafotidan keyin jasadini yoqishib, kulini turli 8ta shahar deyiladi, ba'zi manbalarda 10ta har xil taraflarga tarqatiladi va o'sha tarqatilgan joylarda stupalar quriladi. Va stupalarni ichiga o'sha relikvar deydi, maxsus quti, maxsus qutilarga o'sha Buddani kulini solib ko'mishadi. Stupa uni bu o'sha monument yodgorligi dedik, bu monolit ko'rinishga ega, uni ichiga kirib bo'lmaydi va o'rtaga o'sha markazga o'sha relikvar qo'yilib, uni atrofidan o'sha g'ish o'ralib, o'sha stupa shakliga keltiriladi. Va uni
Osha buddaviylik diniga osha sig'inuvchilar kelib, osha budda atrofida o'zlarini osha marosimdan o'tkaziladi, ya'ni u pradakshina patxa deb aytiladi. Mana shu stup atrofida aylanib, osha marosimlarni amalga oshiradi. Harmika oq ohaktoshdan yasalib, unga ishlov berish uchun hunarmandlar maxsus temir tayoqchalardan foydalanishgan. Bu harmika bu yerda turli mayda elementlardan iborat bo'lsa, ya'ni boshqa ko'hna Termizxuddan topilgan boshqa bir harmikada, o'sha doirasma harmikada akant barglari bir-biri bilan o'sha ketma-ketlikda tasvirlangan. Yuqorida aytib o'tdik, akant barglari ham o'sha hayot, abadiy hayot ramzini ifodalaydi. U ham o'sha bevosita stupani, gumbazini yakunlagan deb taxmin qilishimiz mumkin. Boshqa bir o'sha Qoratepa yaqinidan topilgan harmika esa kichikroq hajmiga, lekin u ham o'sha akant barglari bilan bezatilgan. Stupani harmikadan tashqari uni yuqorisiga o'rnatiladigan yasti, ya'ni o'sha o'q, bu yog'ochdan yasalgan, bizgacha afsuski saqlanib qolmagan va unga ya'ni toshdan yasalgan chatralar, ya'ni faxriy soyabonlar kiygizilgan. Bular toq sonda qo'yilgan, ya'ni 3 ta, 5 ta, 7 ta. Ya'ni ularni o'sha soniga qarab, ya'ni o'sha mavqe, ya'ni shohlik mavqeini bildirgan. Ya'ni odatda stupalar buddavlikdan oldin ham bo'lgan, ya'ni o'sha qadimda shohlarni qabri bo'lib xizmat qilgan. Keyinchalik bu buddaviylik ramzi sifatida keng qo'llanila boshladi hamda o'sha nafaqat shimoliy Hindiston, ya'ni o'sha Pokiston, Afg'oniston orqali mana hatto o'sha O'zbekiston hududiga ham kirib kelgan. Ya'ni o'sha eramizda 6-asrlarda o'sha Buyuk ipak yo'li orqali Xitoylik o'sha sayyoh Sinzan hududda, ya'ni Baxtira hududida bo'lgan va o'z qaydnomalarida o'sha hududda o'nlab monastirlar, stupalar va minglab rohiblar bo'lganligini qayd etadi. Qaydlardan bilishimiz mumkinki, o'sha janubiy O'zbekiston hududida eramiz boshlarida juda ham ko'plab o'sha buddaviylik stupalari qad ko'targan va unda juda ham ko'plab o'sha buddaviylik rohiblari kelib o'z marosimlarini o'tkazgan. Harmika ya'ni to'rt tomondan iborat, bu ham o'ziga xos ramziy ma'noga ega, ya'ni bu degani dunyoning to'rt tomonini ifodalaydi. Lekin o'sha bir tomondagi naqshlar, ornamentlar ikkinchi va uchinchi va boshqa tomonlarda takrorlangan. Bu yerda o'sha sangtaroshlarni mahoratiga ham tan berish kerak, chunki o'sha har bir tomondagi detallar bir-biriga juda mutanosib va o'sha teng o'lchamlarda yasalgan. Endi alohida shu ornamentlariga yana qaytadigan bo'lsak, bu yerdagi ornamentlar keyingi davr me'morchiligida va boshqa o'sha hunarmandchilikda, san'at asarlarida keng hozirgacha qo'llanib kelinadi. Mana misol uchun shu hozir dindikul degan bir elementimiz, shu Yunon Rim me'morchiligiga xos element, hozirgi o'sha zamonaviy me'morchilikda ham qo'llaniladi. Ya'ni bu o'sha bino fasadlarini, karnizlarni yakunlovchi bir badiy bezak sifatida ham hozirgacha qo'llaniladi. Endi mana Rosetta guli bu devoriy suratlarda, o'sha haykaltaroshlik asarlarida, o'sha yuqorida aytib o'tgan ostadonlarda ham juda ham keng qo'llanilgan. Ya'ni bu yerda o'sha bog'ni bir ifodalagan deyish ham mumkin, taxmin qilishimiz mumkin. Stupalar harmikadan tashqari o'sha chatralar va quyida tiyaga plintuslar bilan ham bezatilgan. Ayrim stupalarda o'sha haykaltaroshlik namunalarini ham uchratish mumkin. Ularda shu Buddani turli xil holatlari aks etgan. Ya'ni shu buddaviylik san'atida Buddani 3 ta holati aks etadi. Ya'ni bu Budda o'z muridlariga, ya'ni o'quvchilariga ta'lim berayotgan holati. Ya'ni shu Abhayya mudra holati aks etadi. Undan tashqari Buddani yotgan holatdagi o'sha haykaltaroshlik asarlari bor. Bu o'sha Nirvana deyiladi, Parinirvana, ya'ni Buddani yanargi dunyoga o'tish holati aks etadi. Bizni o'sha O'zbekistonning janubiy hududidan Buddani o'sha tik holatdagi holati
hamda o'tirib meditatsiya holati Abhayya mudra deb aytdik. O'sha meditatsiya holati aks etgan haykallari topilgan. Lekin o'sha Paninirvana, ya'ni yotgan holatdagi haykali hozircha O'zbekiston hududida yo'q, lekin o'sha Tojikiston Ajinatepa degan yodgorligida o'sha Buddani Paninirvana holatidagi aks etgan haykali 12 metrlik haykal topilgan. Ya'ni birgina mo'jazgina bir o'sha Xarmika kapitelida juda ham ko'p o'sha geometrik, islimiy naqshlar, ornamentlar qo'llanilgani, ya'ni o'sha sangtaroshlarni faqatgina o'sha mohirligi emas, balki o'sha falsafiy dini tasavvurlari borligini ko'rsatadi. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, o'sha muzeylardagi har bir eksponatni o'z tarixi bor va uni o'sha chuqur o'rganilsak, nafaqat bu qiziqarli, balki o'sha tarixni bir ochilmagan qirralarini ochish mumkin hamda mana shu ornamentlar yoki o'sha shakllar orqali biz o'sha an'analarini davomiyligini ko'rishimiz mumkin. Mana hozir o'sha Xarmika kapitelini ko'rib turibmiz. Kechagina yasalgandek vaholanki bu eramizning 1-2 asrlarida yasalgan. Ya'ni demak oradan 1800 yil, 1900 yil o'tgan. Lekin shunchalik yaxshi saqlanishi bu ya'ni o'sha bizning hududdagi o'sha janubiy O'zbekiston hududidagi o'sha madaniy qatlamda quruqligi va toshdan yasalgan bo'lganligi uchun bizgacha yaxshi saqlanib qolgan. Va shu topilgan paytda o'sha restoratorlar buni o'sha ham avaylab, tozalab olib, mana shu eksponat holatiga olib kelgan.